Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Mana bugun Sankt-Peterburg shahrida Teshaboyga Mo'minov tashrif buyurdilar. Assalomu alaykum aka. Assalom. Sankt-Peterburgga nima maqsadda siz keldingiz, taklif qilishdi? Madad jamiyas. Avvalo kattakon rahmat. Mana shunday bir ulug' oilada, ulug' kunlarda ham Sankt-Peterburgni ham Rossiyani ziyorat qilish bilan bir qatorda o'zimizni vatandoshlar, o'zimizni biz yoshlar, shu yerda ta'lim ko'rayotgan, shu yerda xizmat qilayotgan qator vatandoshlar, olimlar, shoirlar majlisida endi ana shunday madad deb tashkilotimizni katta bir ezgu savob ishlari. Forasi yoshlar jamiyatimiz bilan birgalikda qilayotgan katta ezgu savob ishlari bu tahsinga sazovor. Avvalo bizi buyuklarimizni, bizi Amir Temurdek, Boburdek xalqimizga yillar davomida mana shu asrlar davomida katta ezgu savob ishlar qilgan buyuklarimiz haqida chiroyli suhbatlar qildik. Niyat shu bizi yoshlarimiz ertaga shunday buyuklar yo'lidan borib bobolar ko'targan bayroqni baland ko'tarib xalqiga, eliga, yurtiga bir ana shunday ezgu savob ishlar qilsin degan niyat. Qoraversa, terrorizmga qarshi kelinki ana har xil oqimlarga tushunib-tushunmay kirayotgan yoshlarimizni ham bugun haqiqiy yo'liga, Alloh bergan umrga bir savob ish qilishga, vataniga, xalqiga bir ana shunday pok bir xizmat qilib har jabhalarda yaxshi bir keringki insonlar bo'lishga komillikka undaydigan katta bir anjuman bo'ldi. Shuning uchun men bugun fursatdan foydalanib san'atkor sifatida qadam ranjida qilganim boisi bugun yoshlarimizni, vatandoshlarimizni, qolaversa bitta olimlar, keyingi mana shunday chiroyli farzandlarimiz ko'rib xursand bo'lganim. Men o'ylaymanki, bu ajoyib anjumanlar ertaga yuzlab, minglab farzandlarga katta bir darslik bo'ladi. Katta bir farzandlarimiz izgulikka, halollikka, poklikka undaydigan katta bir maktab bo'ladi degan umidaman. Shuning uchun men yana bir karra san'atkor sifatida fursatdan foydalanib madad deb tashkilotimizning rahbariyatiga, Azizjon boshchiligidagi madaniyat qolaversa biz mana yoshlar tashkilotiga bugun mana shunday chiroyli bir niyatlar bilan katta anjumanni boshlash inshaalloh men o'ylaymanki bu anjuman hali yillar davomida juda katta anjumanlarga aylanib faqat foydadan xoli emas. O'ylaymanki farzandlarimizga, yoshlarimizga va kelajak zaminimizga, xalqimizga chiroyli foyda keltiradigan, savob ishlar qiladigan katta bir anjumanlar bo'lib qoladi degan niyatdaman. Shularga katta baxt, omad yor bo'lsin deyman. Azizlar, men sizga bu olam chiroyin beray, falakning yulduzini ham oyin beray, shu ulkan koinot saroyin beray, dunyodagi yetti mo'jizani ham jon fido, jamiki musiqani ham sizga hadya qilay, buning evaziga baxtli bo'lsangiz bas, boshqa hech narsa kerak emas. Baxt, omad yor bo'lsin, sog' salomat. Rahmat sizga. Mana madad tashkilotining asoschisi, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Bu mana tadbirlar nima maqsadlarda qilinyapti? Shular haqida ikki og'iz gapirib o'tsangiz. Bu tadbirlarni o'tkazmoqchiman. Maqsad o'zimizni o'sha Sankt-Peterburg shahrida 1 milliondan oshiq mehnat qo'jilari va yoshlarimiz, talabalarimiz bor. Shularni bir ma'naviy ozuqa deydi. Shuningdek, bir ma'naviy hordiq dam olishlariga yordam berishga harakat qilganmiz. Shu uchun o'zimizni taniqli arboblarni chaqirib, ular o'zlarini nima deydi, bir juda bir grafiklar ular bar vaqt ajratib kelolganlar uchun undan katta rahmat. Fantesh akamiz ham keldilar. Shu bizni Sohibqiron Amir Temur rolini o'ynagan kinoda, spektakllarda bir necha bor o'ynagan ulug' siymomizni xalqimizga ko'rsatib bergan, yaratib bergan odam. Shuning uchun biz baxtsiz bo'lib kelgan uchun yana bir rahmat deymiz. Qo'limizdan kelgancha bu qilayotgan harakatlarimiz barcha shu o'zimizni yoshlarimizga bag'ishlangan. Bizning yoshlarimiz O'zbekiston davlatini buyuk yuksakka qilib, kelajakda bir yetuk farzandlar yetishadi degan umiddamiz. Shunga harakat qilganmiz. Qo'limizdan kelgancha ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shishga harakat qilyapmiz. Rahmat sizga. Juda katta rahmat kelganingiz uchun. Xo'p, bo'ladi. Sizlarga omad yor bo'lsin. Katta ezgu savob ish qilyapsizlar. Bundan ham katta muvaffaqiyatlar hamroh bo'lsin. Rahmat. Inshaalloh, xudo xolasi yana uchrashamiz. Tamom bo'ldi. Здравствуйте, уважаемые гости, участники нашего мероприятия. Мы очень рады вас всем присутствовать здесь, в Доме национальности. Наша очередная встреча с Доме национальности, в котором, как всегда, под одной крышей собираются представители национальных диаспор и государственных органов, посвящена знаменательной дате, дню рождения нашего великого предка, полководца, государственного деятеля Амира Тимура. О масштабе этой личности я сейчас полностью говорить не будем, за сами это возможность в ходе мероприятия сделать приглашенным по этому случаю специальным гостем. Также хочу, пользуясь случаем, анонсировать, что оно мандат в рамках своей деятельности, чтобы в дальнейшем более направленно помогать молодым людям, абитуриентам и нашим студентам, в частности, организовал молодежное крыло своей структуры. Назвали мы данное звено Union Mandat Group. Сегодня в ходе мероприятия мы более детально расскажем о
деятельность нашей новой структуры. Позвольте, я вам представлю присутствующих гостей и начнем мероприятие. С нашего генерального консульства Республики Узбекистан присутствует первый консул Фахриддинов Равшан. Приветствую. Также наш специально приглашенный гость, народный артист Узбекистана Кришан Уменов. Также председатель нашего молодежного клуба Камолов Улбек Зарипович. Пользуясь случаем, хотел бы передать слово представителю Дома национальности Ольге Михайловне. Добрый день. От имени Санкт-Петербургского дома национальности позвольте поприветствовать вас на мероприятии, на российско-патриотическом таком теме силы справедливости. Санкт-Петербургский дом национальности выражает благодарность автономной коммерческой организации Центр правовой поддержки иностранных гражданам МАДАК и Генеральному консульству Республики Узбекистан в Санкт-Петербурге за организацию мероприятий и просветительскую работу, направленную на популяризацию самобытных национальных культур в Санкт-Петербурге, укрепление межнационального мира и согласия. Надеемся, что наше сотрудничество продолжится и будет успешно расширяться. Желаю всем участникам мероприятия здоровья, сил и энергии для реализации нового проекта. Спасибо большое. Еще раз спасибо большое Ольге Михайловне. Теперь хотел бы вам представить нашего народного артиста Узбекистана, специально приглашенного гостя Кришан Уменов. Встречайте. Assalomu alaykum azizlar. Ana shunday chiroyli kunlarda 21-chi asrimizning shart emas getar ovozi rahmat. 21-chi asrimizning 19-chi navbahori. Ana shunday ulug' oylar, ulug' kunlar payg'ambarimiz tavar. Keyingi payg'ambarimiz ulug' oylar Shabon oylari. Ana shunday bizni Navro'z olam kunlarida biz mana shunday vatandoshlar, qolaversa do'stlar bilan aziz mehmonlar bilan Sankt-Peterburg shahrida diydor qilishib turibmiz. Buni o'zi katta bir ne'mat, katta bir shukronalik, katta bir ibodat. Xabar oldingmi bemordan, musofir do'st qarindoshdan, birovni yo'qlasang dildan, ziyorat ham ibodat degan. Shuning uchun прошу прощения, что я на узбекском буду говорить. Вы не будете обижаться, да? Если надо будет переводить, то постараемся переводить. Я рабин марта кушков, сюда саламат болин, я рабин марта бізді мадар, анашында біз кәтті савап штат білеткен мадар қалқанымызге, біз жәмиетімізге қалайыз, бізді манашында шырайлы дидарлашыға, хам шағырларымызге, дашанымызға дидарлашыға, көмә берген бізді бән шағырышында ватандашларымызге, бізді жамағымызге, я рабин марта кәтті рахмат деймін. Енді Өзбекстанымыз, Cennet Vakan yurtumuzda cüde büyükler, kop ötken hemen bilemiz. İki ağızlı yurtumuz doğrusu yapardığımızda min yıllık tarih kemederek. İlge bugün ne büyük dahalar, cahangirler, alım ve fazla fızalalar, aziz avliyavi emdiyalar kendi kanı tokırken. Ata babadan miras, anana bakirirken bir şirayla. Udumları, urf adetleri var. Mihmandoz, mihnetkeş, Uzbekistan'ın kandişeli, Uzbek halkını farzlandımız. Kerin ki bana şimdi Allah'ın mukaddes kitabı Kur'an-ı Kerim'den ki ikinci orunda durgen, El-Sahih, El-Camide batalgen, hadislerini toplagen, cihanlı imamdı talalgen, Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in izmeyi sürgen, büyük zattır, İmam Bukhari kendi kanı tutulgen yer, Alışır Cennet Makam Bukhari Şerif Uzbekistan'da. Xorazmda ko'p tariqatlar o'tgan. Yassabiyya, Kubroiyya, Qodiriyya, odamlar yulduzlarga qarab bashorat qilishgan. Ertaga bunaqa bo'ladi, endiga bunaqa alohida borib tog' toshlarga yashirishgan. Odamlar bilan yashasam gunoh qilmayin deb. Lekin bugun dunyoni egallagan tariqat Naqshbandiyya, Bahovatdin Naqshband bobomiz aytdi, bandalar odamlar orasida tug'ildingmi? Odamlar orasida yashagini qo'ling mehnatda izgulikda savoda bo'lib, Alloh qalbingda bilan, qalbingda bo'lsin. Pop bilan nopokni, savob bilan gunohni, halol bilan haromni bilib, dilbayoru dastbakor degan tariqatni tarqatganmiz. Bobomiz Bahovatdin Naqshband bobo, bizni bobo qilamiz.
27 мамлекеттің ярғаны өлкеге бірләштіріп, адалат оратып, иншалтар құтырып, илім қандыр ортадыған бұйық бүгін, әлішінде сақып құрам, Амир Темір бабамыз тұрса кәпірек біз, әлішінде бұйық бабамыз бізі баба қаналымыз. Майдады енді Темірхан мәстедің Султан Ұлығбек, ки алам көрмәді Султан Әліндек деп, Хазарат Наваи тарифлаган 1018 жылдызны Жамалы оча білген бұйық астарынан алым Мұрза Ұлығбек баба, Әмір Темірі сүйікті нәбералары бізі баба қаналымыз болады. 300 елден артық Хиндустанды бұйық давлатты күлләтіп, Тажмахалар құдыр мұрзалар яратқан Зәкириддин Мұхаммад Бабырилер Әмір Темір бабамызды davomchilari, avlodlari, javoharlar merini so'zi borki, Hindistonni eng gullagan davri dilbar inson Boburiylar davridir. Mana shunda bizni buyuk bobolar. Qolaversa, avliyo desang, avliyolar avliyosi, mutafakkir desang, mutafakkirlar mutafakkiri, shoir desang, shoirlar sultoni, Hazrat Alisher Navoiy bizni bobomiz. Ming yillardan beri tibbiyoti dahosi deb tan olgan Shayxul Rais Abu Ali ibn Sino bizni endi soatlar gapirish mumkin. Shoirni bir bayti bor. Бабаларың кім десе, мамаларың кім десе, кохна адам кім келсе, Аллах берген өзбекке. Тумари су шырапны, бабур чеккен фырапны, мазидан нур чырапны, Аллах берген өзбекке. Ұлығбектің көзіні, Навагиннің сөзіні, Шах Тимурдың өзін Аллах берген. Өзбекке Жалалыддин мәрдіні, Яссави паб гәрдіні, Машрап нала дәрдіні Аллах берген Өзбекке. Типпири синасыны, Фараби дахасыны, Хасхаджип закасыны Аллах берген Өзбекке. Ал-Хоразми зиясын, Ал-Беруни дүниясын, Шайх Нәджмиддин кубрасын Аллах берген Өзбекке. Бухари китабдан, Нақшбанд ил-баяны, Валейходжи Ахран Аллах берген Өзбекке. Самарқанди хикметін, Марғалани ибратын, Замахшари фикратын Аллах берген Өзбекке. Фурқатның фурқатыны, Мұкимлік мұзылатыны, Адамлік хызметін Аллах берген Өзбекке. Наудырай давраны, Фитрат Усман Чөлпанны, Қадыридек арманы Аллах берген Өзбекке. Айбек тілі сүйіпні, Қаһар дірі күйіпні, Яна қанчы мүйіпні Аллах берген Өзбекке. Бабаларың кім десе, мамаларың кім десе, Қоқна алам кім келсе, Аллах берген Өзбекке дейді шайыр. Бұхалы рухатты чарагиян мастыр. Thank you.